Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Sizlar bilan bir kichkinagina so'rovnoma o'tkazamiz. Kim qaysi tumanlardan uy izlayapti? Kommentariyada yozib qoldiringlar. Bizda sizlar izlayotgan manzildan uylarni ko'rsatib berishga harakat qilamiz. E'tibor markazingizni Yashnobod tumani Go'zal mahallasiga qaratamiz. 2,5 sotuvli yer maydoniga ega bo'lgan mana shu uyni hozir sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Qani marhamat. Darvozaxona 2 ta avtomobil qo'ysa bo'ladi. Marhamat, binoni ko'rishingiz mumkin. Juda ham noodatiy uslubda qurilgan 2 qavatli. Bu asosiy eshigi bo'yapti. Kelinglar endi bu yo'lakdan hovlimizga kiramiz. Bu yerda navesni ko'rasizlar, yozgi oshxona qilish uchun mo'ljallangan. O'rtada ko'rib turganingizdek yashil hudud qoldirilgan. Bu uyni qurgan kompaniya tomonidan yashil hududga chimlar va gazonlar o'rnatib beriladi va hovlimizni bu yo burchagida bo'lsa bitta umumiy hojatxonasi joylashgan. Mana endi marhamat, hovlidan binoni vidini ko'rishingiz mumkin. Mana bu eshigi oshxonadan kirib chiqadigan eshik qoldirilgan. Endi uyimizni yana bitta yaxshi tarafi yer to'lasi bor, shuni ko'ramiz. Yer to'lada bitta katta mana shunaqa bo'sh xonasi bor. Buni xohlagancha foydalanish mumkin. Endi navbatdagi xonamiz mana marhamat, kotelni xona bo'ldi. Ustalarimiz juda ham akkuratni, grammatni qilib ustunovka qilishgan ekan kotelni, bullerlarni, bu yerda dokontrni kotelni turibdi. Menimcha yer to'lasiligi tushunarli. Bitta kotelni xona va bitta bu yerda alohida xona bo'ldi. Endi asosiy binoga kiramiz. Ketdik. Asosiy binoga, asosiy eshikdan kiramiz. Bu oshxonadan hovliga chiqadigan eshigi. Bismillahirrohmanirrohim. Xo'p. Uyga kirganimizda yo'l birinchi bo'lib mana shu uyga kirganda oshxonani ko'ramiz. Marhamat. Juda ham chiroyli ta'mirlardan chiqarilgan bu oshxonamiz bo'ldi va bu yerda bitta yotoqxonamiz. Bu yerda bo'lsa, birinchi qavat uchun umumiy hojatxonasi, yuvinish xonalarini ko'rishingiz mumkin, vannalari bor, ko'rishingiz mumkin. Ana endi bu yerdan birinchi qavatdagi oxirgi xonani ko'ramiz. Kattagini mehmonxona. Endi do'stlar, ikkinchi qavatga chiqamiz. Ikkinchi qavatga chiqqanimizda 4 ta xona bor. Birinchi mana bu xonadan ko'rsatamiz. Marhamat. İkincisini ko'rishingiz mumkin. Pardalari ham ko'ryapsizlar, tayyor yashash uchun. Bu odam mana yurib kelganimiz edi. İkinci qavat uchun hojatxonalarni, yuvinish xonalarini ko'rishingiz mumkin. Endi navbatdagi bu uchinchi xona bo'yapti. Va bu oxirgi xona ota-onalar uchun mo'ljallangan. Sababi mana bu xonamizni ichida o'zini yuvinish xonasi bor. Va bu yerda garderob uchun alohida yana bitta xona bor. Buni xohlasangiz kabinet qilib qo'ysa ham bo'ladi. Do'stlar, bu uyimizni 190 ming dollar so'rashyapti. Uy egalarining raqamini qoldiramiz. O'rtada makler, realtorlar yo'q, telefon qo'yasizlar.